Assalomu alaykum hurmatli YouTube tomoshabinlar. Sizlar bilan men Bugun Egamberdiyev. Bugungi videomizda mana bunday, ya'ni soch quritgichimiz, oddiygina tiliga aytsak fin deyishadi ko'pchilik. Bu finni ko'rsatgan sababi bu ishlamayapti. Tukka tiqib ko'rdim, hech narsa yo'q. Kulchatillarni hammasini ishga solib ko'rdim, men qo'shib ham ko'rdim, hech jimjitlik, aylanmaydi ham, issiqlik ham yo'q. Bir tanishim berganda, qullab berishini iltimos qilganda ta'mirlab, shuni olgandim. Shuni qani hozir birgalikda ochib ko'ramiz. Ko'pchiliknikini to'g'rilash edim. Ko'p qo'llaga motori ishdan chiqardi. O'zi qisib, motori aylanmagan bo'lishida ochib, yog'lab, motorlarni tozalab, aniq qilib, yaxshilab chiqib ketaychi. Lekin bunga hech qanaqa narsa yo'q. Bu ochilmayapti. Bu yo'qlari sinib ham ketgan ekan ma'g'i. Boltiq ular qayerdan bo'lgan ekan bu? Ne hoşlu ekan. Bog'lari ham sinib ketgan. Bag'a chiqar ekan. Ko'raylikchi, spirallarning biron joyi uzilganmi balki? Bu yerga motori qotmagan. Mana sochlar chiqib kelyapti ichidan. Orada da tekshiramiz. Hop. Priborimizni ya'ni bunga qo'yamiz qarshilikka. Stikliga markazini to'g'rilab olamiz. Hop, knopkasi. Bilmayman, pryamoy ko'rsatyapti. Qo'shilib qolganday. Knopkasini bosaylikchi. Qo'shsak ajratib tashlayapti. Bu knopka qanaqa ekan? Bu juda qizib ketsa, sovuq shamol haydaydigan knopkasi ekan bu. Shuniki ekan, bu to'g'ri qo'shilgan tur ekan. Qizib ketganga mana bunisini bossa, ajratib tashlar ekan. Lekin hayron qolyapman, bular hammasi sovuq ko'rsatyapti. Motor ishlayapti. Demak, ko'rsatyapti. Motorga sog'lom, agar hech narsa ko'rsatmaganga motor ishlamayotgan bo'lardi. Sababi chunki uzilish bor qayergadir. Hop, knopka chatillarni qo'shib qo'yaylikchi knopkasini. Tushunmadim, ishlash kerak hozir. Hozir ishlash kerak bu. Negadir ishlamayapti lekin. Yo'q hech narsa. Demak, kabelida nimadir bor.
Demak, bu yerda hech narsa yo'q, hozir qo'shilgan turibdi. Lekin bu 220 kirish joyini ko'rsak, bor, xabar bor bu yerga. Chunki ulanish bor. Bu ishlash kerak deyilgan hozir. Bu yog'ini bittasini ko'ramiz. Kabellar. Sizlarga yaxshi ko'rinmayapti, menimcha. Bittasini bunga uladik, ya'ni bunga tegdiramiz. Tegdirib ko'ramiz. Hech narsa yo'q. Bunisini ko'ramiz. Mana. Do'stlar, bu tarafda kabeli mana bu ekan, malla, ya'ni kartochный svet. Ko'ktiki yo'q. Ko'ktiki faqat buni nagruskasini ko'rsatyapti, motorda, spiralda nagruskasini ko'rsatyapti. Agar mana shunday ko'rsatsak-chi, mana bu tarafda kabeli xuddi shunday, bunisinikini bu kabel значит aniq bo'ldi, lekin hech narsa yo'q. Demak, ko'k kabelga uzilish bor. Qayerga uzilish mumkin? O'ylashimcha bir shag'iga bo'lsa kerak, menimcha, chunki qisilgan, qamatiga olib bolkol qisib qo'yilgan, balki sindirgan bo'lishi mumkin. Mana shu yeri kesilgan ekan. Mana ko'rib turibsizlar, o'zi ma'lum bo'lib turibdi. Menimcha shu yerga uzilish bor. Bittasi tegdirdik. Bu mallarga ko'ktiga hech narsa yo'q. Malla kabelga bu. Hurmatli tomoshabinlar, bu kabelimiz yaroqsiz. Buni qayergadir uzilish bor, lekin bilmaymiz, buni topa olmaymiz. Faqat bizga anig'i ko'k kabel ishlamayapti. Bu ko'rsatyapti. Bu esa jimjit. Hech qanaqa signal ham yo'q, xabar ham yo'q bundan. Hurmatli YouTube tomoshabinlari, mana ko'rib turganingizdek kabelini o'zinikini ulashga harakat qildim, faqat mana shunday kalta bo'lib qoldi. Menimcha taxminan 1 metrlar. Juda noqulay, bilmadim. Shu holatga ham ishlaydi hozir. To'pga ulab ko'rsataman. To'pga uladik. Mana bu skorost obroti, bunisi esa issiqlik temperaturasi ekan. Bunisi agar mana bu qizib ketgandek bo'lsa, bu bosilar ekan, sovuq shamol haydar ekan. Ham to'g'riladik. Endi buni egasiga qaytarib berib, faqat soqqasini olish kerak. Shu. Videoyim ko'rganingiz uchun kattakon rahmat sizlarga. Videolarimizni kuzatib boring. Kanalimga obuna bo'ling. Bizda bundan ham qiziq videolar ko'p bo'ladi. Ko'rganingiz uchun kattakon rahmat. Sog' bo'linglar do'stlar. Obuna bo'lishni unutmanglar. Keyin savollaringiz bo'lsa, agar kommentariyaga yozib qoldirishingiz mumkin. Bir nimaga, misol uchun biror nima o'zingiz orzusidagi biror nima tushunmayapsizmi yoki birorta fikr, maslahatlar bo'lsa ham yozib yuborishingizni iltimos qilardim. Rahmat, sog' bo'linglar.